Bitta o'yinchi borki, u jamoamizga aslida hozir kerak emas, lekin uni yurak istayapti. Keling, bu o'yinchi kimligini aytishimdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz, chunki bu yerda deyarli har kuni Real haqida gaplashamiz. Tanishing, Xvicha Kvaratskhelia. Qiziqarli fakt, deyarli 100% bu o'yinchini ismini to'g'ri izohlarda yoza olmaysiz. Hozirda bizda hujumda juda ham ko'p o'yinchilar va aynan shu uchun juda ham ko'p muammolar ham bo'lyapti. Ammo agarda kimdir jamoamizni tark etadigan bo'lsa-da, aynan gruziyalik o'yinchini men Realda ko'rishni istayman. U hali Rossiyada o'ynab yurgan paytda shaxsan Realga muxlislik qilishini aytib o'tgan va Ronaldo unga formasini berganda undan baxtli odam bo'lmagan. Eng qizig'i joyi shundaki, u chap qanotda ham, o'ng qanotda ham, hatto o'rtada ham o'yna oladi. Xvicha deyarli bitta o'zi bu jamoani Chempionlar Ligasi finaliga olib chiqdi. Sizga esa bilasiz, aynan shunaqa o'yinchilar kerak. Xo'sh, men tanlovim haqida qanaqa fikrdasiz? Izohlarda yozib keting. Aytgancha jamoamiz chinakam qaysi hujumchiga qiziqishni bildirayotganligini bilmoqchi bo'lsangiz, hoziroq Telegram kanalimizga kiring.